qoldi, oz qoldi. Shu achangnikiga tiqib man video qo'yaman, oz qoldi. Achangnikiga shunday qilib tiqib, uni achasinikiga tiqivardim man uni. Endi yo'q, maza qilib yashaymiz, maza qilib napas olamiz endi deb turib, man video qo'yaman, ko'rasan. Cho'tingni qisnaqoy. Shuning uchun bir insonni asl qiyofasini, asl basharasini ko'rishni xohlasang, g'azabi kelgan paytida ko'rgin. O'zi munofiqlikda alomati ham bittasi shu. Munofiqlar g'azabi kelmaganda yuvosh odam bashara bo'lib yuradi. G'azabi kelganda odam basharali yig'ishtiriladi 10 minut, 20 minut, 1 soat, to g'azabi ketgungacha hayvon bashara bo'lib qoladi. Ya'ni yomon bo'lib qoladi. Darrov mush otadigan, tepadigan, so'kinadigan, tuhmat qiladigan, u odam bilan oxirigacha olishadigan, keyin gaplashmaydigan, keyin ko'rishmaydigan odam bo'ladi. Shunaqa odam bo'lsa, ichimizda o'zingiz uchun bilib qo'ying, siz yomon odamsiz, ya'ni rasvo odamsiz. O'zingiz uchun bilib qo'yganingiz yaxshi baribir. Hali sahr sahrligini bilib qo'ysa yaxshida baribir. Shirinlik yemay turadi. Endi man siz, siz, siz deyolmayman, bilsam ham demayman, chunki